Mehnatdan kuch oluvchi dehqonlar va bobolarimiz, fermer va tadbirkorlarimiz har qarich yerdan unumli foydalanish kerakligini, mol hosil olish yo'llarini, usullarini juda yaxshi biladilar. Shu o'rinda qiziq va foydali ma'lumot. Endilikda tadbirkorlar e-ijro auksion yagona elektron savdo maydonchasi orqali bo'sh turgan yerlarni sotib olishlari mumkin. Bu barcha tadbirkorlar va biznes faoliyatini boshlamoqchi bo'lganlar uchun yaxshi imkoniyat. Demak, ular idora-idora sarson bo'lib yurmaydilar. Uyda o'tirgan holda 12 ta yo'nalish bo'yicha onlayn savdolarni amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Tadbirkorlik faoliyati uchun bo'sh yer uchastkalari ana shu yo'nalishlardan biri. Eng muhimi, tadbirkorlar karantin vaqtidan unumli foydalanib, bu savdolarda faol ishtirok etmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqida. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalarini berish hamda arxitektura qurilish ishlarini amalga oshirish tartib-taomillarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga binoan Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan bo'sh turgan yer uchastkalari tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun faqatgina e-ijro auksion savdo maydonchasida elektron onlayn auksion orqali berilishi belgilab qo'yildi. Ushbu tizimning yo'lga qo'yilishi natijasida tadbirkorlar yer uchastkalariga hech qanday to'siqlarsiz ega bo'lishadi. Qaror ijrosini ta'minlash borasida Andijon viloyatida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. E-auksion.uz saytiga viloyatdan 1143 ta yer uchastkasi savdoga chiqarilgan. Shu kunga qadar 665 ta 4,3 milliard so'mlik yer uchastkasi realizatsiya qilindi. Buning natijasida tadbirkorlar 53,2 milliard so'mlik investitsiya kiritish va 1917 ta yangi ish o'rni yaratish majburiyatini oldi. Auksionda qatnashib, hech qanaqangi muammosiz shu nimani 400 sotlik ochiq yer maydonini yutdim. Shu qaradik, muddati o'tdi, hech kim boshqa xaridor bo'lmagandan keyin yutdingiz deb aytib kelishdi. Keyin bir 9-10 kunlar ichida qo'limga nima keldi? Qog'oz. Bir do'stimiz maslahat bergandi. E-ijro orqali kompyuterda uyda o'tirib qatnashdim. Bu narsa ancha shaffof o'tdi. Oldinlari bu narsani olish hokimiyatga qatnash, shunaqa texnik shartlar yig'ish, shunaqalar bilan bo'lardi. Bu joyga hozir kelajakda investitsiya 400 million investitsiya kirgizishimiz kerak. Hamda yangi ish o'rinlari yaratamiz. Yer yutib oldim. Haqiqatan shu karantin davrida juda oson bo'ldi bizga. Uydan chiqmasdan shu bir yaxshi juda zo'r yerni yutib oldik. Haqiqatan oldin bu narsani yutish juda qiyin bo'lgan. Yer uchastkalarini to'liq avtomatlashtirilgan tizim elektron onlayn auksionlar orqali sotishning yo'lga qo'yilishi bir qator qulayliklarni yaratdi. Avval xaridor yer uchastkalarini qurish bo'yicha rejasini tuzishi, kommunikatsiya tarmoqlariga ulash bo'yicha idora-idora yurishi kerak edi. Hozirda esa yer uchastkasini auksionda yutib olganidan so'ng qurilish talablari, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlariga ulanish bo'yicha hujjatlarni tayyorlash uchun sarson bo'lmaydi. Barcha texnik shartlar auksionga qadar tasdiqlanadi. Avval tadbirkorlar yer olish uchun bir necha oylab, hattoki yillab kutishga to'g'ri kelgan bo'lsa, yangi tartibga ko'ra yer maydoni auksion g'olibiga berilgan bayonnoma orqali tuman yoki shahar hududiy kadastr bo'limlarida rasmiylashtiriladi. Bunda avvalgidek hokim qarorini chiqarish talab etilmaydi. Avval qaysi tadbirkorlik yo'nalishida ishlash hokimlik ko'rsatmasi asosida belgilangan bo'lsa, hozirda yer egasi mazkur yer uchastkasida qurishga ruxsat berilgan obyektlar ro'yxatidan o'zi istagan yo'nalishni tanlagan holda tadbirkorlikni yo'lga qo'yishi mumkin.